Ulan. Quyruqli osh, azmi osh. Hali boshlaganingiz yo'q. O'chiring. O'chiring. Ular ham boshlaysiz, boshlashdan oldin aytadi, 5 minutdan keyin boshlaymiz. Bu Zohir Sulton, bu maynavozchilik emasda. Shuncha nima gapiradi. Sarpan deb boshlayapman deydi.